Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Hozir sizlar bilan Bulldrop saytida ishlab olishga harakat qilamiz. Hozir sizlar bilan Bulldrop saytiga o'tib olamiz, bo'ldi. Va like va obuna bosib qo'yishni unutmanglar, bolalar. Mana, bolalar, Bulldrop saytiga ham o'tib olib, balansimizni 5000 ta vulkanga to'ldirib oldik. Agar sizlar mandagi to'ldirmoqchi bo'lsanglar, bu yerda tepada yoki plyus, pastda yoki пополнить sizlarda to'ldirish bo'ladi o'zbek tilida. Ustiga bosasizlar, bu yerda Qozog'iston, любой davlatdan pul tashlasanglar bo'ladi. Biz O'zbekistondan tashlaymiz har doim. И bu yerda bank Uzcard, Humo, Visa Card, Mastercard, Payme, Steam bor. И masalan, bank kartalar ustiga bosib turib, bolalar, sizlar promokod terma qo'yibsizlar и sizlar 5000 ta pul qo'yib to'ldirmoqchisizlar. Bu 800 ming so'm bo'ladi. Agar CV promokod terib olsanglar, bolalar, sizlarga 5000 ta pul qo'ydi ustiga 6000 ta pul qo'yib qilib beradi, bolalar. 1000 ta pul qo'yib sizlarga plyus qilib beradi albatta. Так, endi sizlar bilan keysni ochib, omadimizni sinab ko'ramiz hozir. Так, 699 talidan boshlaymiz. Obuna va like bosib qo'yamiz, bolalar, albatta. Ketdi bittalik. UCP bersa ham так нормальный. 507 sa. Yo'q. Так. Internet ham qo'tyapti. PUBG'ga o'tib o'tiramizmi, nima deysizlar? U PUBG'dan 3000 talik mashinamiz bor ekan. Так. Endi PUBG'dan, ey, Standoff'dan 1000 talik keysni ochamiz. Давай. 1000 talik keysdan hozir bizga nima beradi? Так. Katta risk. А так bizga mana shu bayonet bersa ham normal bo'lar edi, bayonet. Qani, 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 qani. Vay, 300 ta berdi. Shu yerda aniq zarar bo'ldi. Так. Endi sizlar bilan 3 million rubindan keys ochamiz. No risk, no Ferrari. Qani, ketdi. Давай, давай, mana shulardan bittasini ber. Давай. Uy, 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 uy. 74 mingdan o'tib ketdi, бля. Buni sotamiz, и buni ham sotamiz endi. 599 talik ochamiz. Qani, endi 599 talikdan 4 ta ketdi. Так, bizga bu yerdan mana shu goldni bersa ham yoki Lamborghini bersa ham normal bo'lar edi. U va ikkinchi zo'r deb o'ylayapman. Yana ochamiz. Так. Qani, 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 qani. U ko'rasiz, eng ommaviy promokod bo'lgan CV promokodi. Shu 6000 plyusdamiz. Нормальный bolalar. Так, endi bu 8900 ta bu coin bo'ldi bizda. Так, endi qanaqa keys? 339 talik ochamiz, bolalar. Так. Ozgincha internet qo'tyapti. 5 talik ketdi, давай. Qani, qani, qani. Nima beradi hozir? Давай, zo'r narsa ber. O, to'rtinchi zo'r. Хорош, 2583. Так, endi пропуск bilan. U ko'ryapsiz, eng omadli promokod CV promokodi, bolalar. Balansimiz 10 mingga yetdi уже, bolalar. Так, endi bonusdan olib olamiz yoki qatnashamizmi, nima deysizlar? Qatnashish ham risk. U 18949 ta pul qo'ying. Sizlar ham to'ldirsanglar, mana shunaqa G deganmi beradi-da. Bu shuni bu coinga almashtirsanglar bo'ladi. Так, endi 1999 ga, 1499. Bittalik ketdi boshida. 5 talik ochib olibdi. Voy jalab. Бля, yedirma, iltimos. Yedirma. Voy jalab. 5 minutda bosilib ketsa, иди нахуй senga, yeyman. Бля, 5 minutda случайно bosilib ketdi asal. Так. Rusni ochamizmi, nima deysizlar? Rusni ochamiz, давай. Rusdan mana shu 990 ni ochamiz. Boshida bitta, keyin ikkita. 91 talini ber. Yo'q, bitta bo'lsa 3 000 bor edi. Yoki 350mi? Pant, 2000 ekan u. O't. Voy man. Asan PUBG'dan 5 tali bekorga ochibdi. O'zi bosib ketdi. Qani endi nima beradi? U yo'q, rusga иди нахуй deb yurish kerak. А так rus bermadi bo'ldi. Sotamiz. Endi bu yerda bo'ldi Senovka Gold, PUBG UC va CSK Free Fire'ga almas, rusga skinlar, Genshin va Roblox ham bor bo'ldi. Так, bu yerdan o't ochamiz, давай. 16 mingtalik tushib yuborsa, так normal bo'lar edi. Так, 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 так. Qancha? U? Yo'q. Yedirdi. Endi 5 talik пропуск bilan ochaman bo'ldi. Так. Пиздец ko'tyapti bu drop boru. Так, Mercedes ochamiz. Mercedes. Так, так, так. Так, mana 5 talik ketdi, давай. Qani bizga hozir nimalar berar ekan? 6 mingtalik tushib yubor, хотя бы. Yoki 25 mingtalik. Qani nima beradi? Давай, давай, давай. U 300 yaxshi. U 3800 normal atak. Uncha yedirib tashlamadi. Endi yana gaz. Bizga mana shulardan bitta mashina ber, bo'ldi. Bitta mashina. Bifitskidan. Давай, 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 qani nima beradi? 200 yaxshi. U va ajalab. Yedirdi bunisida. Endi sizlar bilan kichkina hafta ochaman bo'ldi. Так, ketdi yana 5 talik bo'ldi. Qani nima beradi hozir bizga? Va ajalab yana bag yo'q bo'ldi. Atak musor bag bo'lmasa. Ey, koto bag ekan. Bizga boshida chiqarib olish kerak edi bu yibanlarni. O'sha 5 talik 5 o'rga ochdim. Endi Sidovga o'tib ochaman hozir. Sidovga o'tib. Bu buldirib qotaverib zaybal qilib boru. Давай kiber velosipedni ochaman. Qani? Kotmay zaybal. 5 talik ketdi kiber velosipedda. Давай, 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 давай. Bitta pichoq yaxshisidan. U ikkinchi yaxshi. U normal, normal, normal bo'ldi. Muhimi bizni yedirib tashlamadi. Так, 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 так. 4000 balans bo'ldi. O'tali ochaman demay bo'ldi. O'tali, o'tali. Bizga mana shundan 10 ta bersa 2000 dan вообще cho'tki bo'lar edi. U бля. Adik yedirdi bunisida. Так, endi ikki mingtalik ochaman bo'ldi. 2,5 mingtalikmi, 2 mingtalik. Kes boru o'shani. Так, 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 так. Mana shuni ochaman. Должен выйти kesda. Bu ham yaxshi kes atak bo'ldi. Bunda atak bersam pizdes beradi. Давай bola, 1 2 3 ketdi, давай. Atak mana shu gol tushib bersa boru, atak вообще chayib bo'lar edi. Давай, qani nima beradi? O't, o't, voy yiba. Давай upgrade qilaman endi buni. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Qani, 5000 ga o'xshar ekan bo'ldi. 5000 ga upgrade qilaman-da, 5000 lik кейс ochaman. Qani, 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 bayanitga. Voy jalam, shunda ham баг yo'q bo'ldi, boru. Voy, вообще yo'qmaydi mana shu баг lar. 5 vitali. Qani? Ketdi, давай. O'xsha, o'xsha, o'xsha. Бля, o'xshamadi bu, aniq o'xshamadi. E, пошёл нахуй. Bu ham o'xshamadi. Ну, bo'ldi, video shu tugadi. Like va obuna.